1979-yil Andijon bizni o'z bag'riga chorladi. Taqdir bizga mangu do'stlik baxsh etishin hali bilmas edik. Dunyoda yagona paxtachilik oliygohi, to'rt tarafdan kelgan do'stlik dargohi. Mana bugun yana jam bo'ldik barcha, so'zlashamiz keling qora qalpoqcha. Yosh yuraklar orzu bilan yonar edi, har bir ko'ngil ezgu niyat sanar edi. 5 yil bizni bir oiladek bog'ladi, oltin davr qalbimizga joyladi. Paxtachilik oliygohi bizning yoshlik maskani, yillar o'tsa unutilmas sen qalbimiz vatani. So'nmas bizda do'stlik sado. Yodimdan chiqibdi kursdoshim ismi, ulg'ayib o'zgaribdi yigitlik jismi. Hamrohimdan u kim deb so'rayman asta, yuzi tanish lekin o'sha mehrli chehram. Yigitlarning ko'ngli muhabbatga zor edi, oliygohda qizlar juda oz edi. Butun kursda 5tagina gul bor edi, har birining oldiga qadri bor edi. Na xafalik, na zerikish, na armon bor edi. Kulgu bilan o'tgan kunlar do'ston edi, sindor bilan ishqobil tortishib yurardi. Bir qizning ko'ngli uchun talashib qolardi. Paxtazorning oltin fasli yodimizda, tong sahardan mehnatlar yodimizda. Kulib o'tgan o'sha beg'u bo'ronlar, yuragimizda yashar o'sha shirin damlar. Paxtachilik oliygohi bizning yoshlik maskani, Yillar o'tsa hamki unutilmas qalbimizning armug'oni. Oltin davr, oltin xotira, kulgu quvonch, mehru vafo. Qancha yillar o'tib ketsa ham do'stligimiz so'nmaydi aslo. Volgogradning keng ko'chalari yodimizda, Volga bo'yidagi oqshomlar yodimizda. Yoshlik bilan kezgan o'sha ko'chalar, hanuz yashar qalbda shirin xayollar. Kimdir ustoz, kimdir olim bo'libdi, kimdir elga sidqi dildan xizmat qilibdi. Har birimiz o'z yo'limizni topdik biz, ammo do'stlik rishtasin uzmadik biz. Afsus
duo bilan eslaymiz har bor. Paxtachilik oliygohi, Bizning yoshlik maskani, farzandlar ham havas qilsin. do'stligimiz mangu qolsin. Oltin davr, oltin xotira, qancha yillar o'tib ketsa ham biz bir kursning farzandlari. Bu do'stlik topmaydi barham. Mana bugun to'planishga fursat bor. Mayli, bu kun Murod og'aga ham 100 grammga ruxsat bor. Xudo xohlasa estafetani qaror qilmoqchimiz. Yanagi yilga 26 avgustga kutib qolamiz. Mehmondo'st xalqimiz hamma qolmasdan kelsin. O'tgan yil 70 ta bo'lsa, hammasi 70 ta ham kelsin. Qolmasin hech kim. Kutib qolamiz, barimiz ko'limizni ochib. Yaxshi kunda ko'rishib qilsin.